Qizimga qaraymiz. Qani bolajon, qo'lingni berchi. Sezyapsanmi? Qani bunisini? Sezyapsanmi? Tushunarli. Yordam berarmikin? Yaxshi bo'ladi onasi, hammasi siqilma. Yaxshi bo'lib ketadi. So'rab ko'rasizmi? Qolib ketishdi-ya. Sabr qilib tur, chiqadi hozir. Sezdingmi bironsani? Tushunarli. Qani qizim, sekin yurchi. Qani sekin tushamiz. Ha. Ana chiqishdi. Mana bo'ldi, mana qizinglar. Ya, bo'ldimi? Bo'ldi. Ha qizim, yaxshimisan? Qizim, yaxshimisan? Ketamizmi? Kel o'zim, qizim. Bu yerga o'tir. Ana, hozir kiyinib olamiz. Doktor, qizimda nima muammo bor? Qizda hech qanaqa muammo yo'q. Qizingiz qattiq stressga tushgan sababli shu holatga tushib qolgan. Endi buni davolash uchun yaxshi joylarga olib chiqing, toza havoga olib chiqing. Muhimi kayfiyatini ko'taring. E'tibor kerak. Bugun yangi yil-ku, bayram. Xo'p, siz bugun olib chiqib ketsam. Bo'ladi. Olib chiqib ketsam bo'ladimi? Bo'ladi, olib chiqib ketsa bo'ladi. Bolaga faqat qarab turinglar. Xo'p, shu. Rahmat, doktor. Ana bo'ldi. Nima deyishdi? Bo'ldi. Ketamiz uyga. Ruxsat berishdimi? Aha. Ko'tarib ola qoling. Kel qizim. Hoppa. Ana. Onasi. Keling, dadasi, qarashga boraman. Ana qizim, ana. Uyimizga ham kelib oldik. Ona qizim. Asal qizim. Ona qizim mana. Ana. Biz hozir bunga tort olib kelamiz, a? Voy. Kurtkangizni bering. Ol onasi. Qani qizim? Maza qilamiz hozir. Ana. Ma. Ol. Ustini ham yechib oling, terlab qolmasin. Qani, ustini yechaylikchi qizim. Hozir qizimiz bilan o zo'r narsalar yeymiz, ha qizim? Bizchi, hozirchi oyim bilan zo'r tort olib kelganmiz. Tort yeymiz, ha qizim? Tort yeymiz. Ana. Mana, televizorda. Mana. Ko'rib tur, xo'pmi? O'tirib turing, Biz hozir qizim. kelamiz. Yur onasi. Maya qara, tayyorlab qo'yganmisan? Ha, albatta tayyorlab Tort, qo'yganman. Qalpoqchalar, ketdik. Ketdik. Qizalog'im, qara senga nima olib keldik? Tort olib keldik. Qara, qanaqa chiroyli tort. Shokoladlari bor, ranglarini qara. Qara, sen yaxshi ko'radigan tortdan olib keldik. Sen yeysanmi yoki dadasiga beramizmi? Men yeyman. Ana, yo yo yo. Yo yo. Qizim, ikkalamiz yeymizmi tortni qizim? Ana. Yo'q, bu tort faqat qizimga beramiz, a? Archa. Voy, dadasi gapirdimi? Dadasi gapirdi, gapirdi qizim. Archa? Yana bir marta ayt, jonim mani. Yana bir marta ayt. Voy. Archa? Yo'q, bo'ldi. Archa bo'lsa archa. Archa aylansin. Archa o'rgilsin sendan, dadasi. Hozir olib kelaman. Hozir archa olib kelaman. Yana bir marta gapir. Archa degin qizim, dadasi. Dadasi, yaxshi bo'ldi gapirgani. Ish qilib topa olarmikinsiz archani? Topaman onasi. Bayram bo'lsa, yangi yil kuni bo'lsa, Yerni tagidan bo'lsa ham harakat topaman. qilib bering, xo'p? Qizimizga yaxshi qara. To'xtang, to'xtang, boshingizagini yechmadingiz. Voy. Ma. Menga qara. Qizimizga yaxshi qaragin. Xavotir olmang, tez kelaman. Xo'p, kutamiz. Xo'p. Qizim, shunaqa katta archa xohlaysanmi? Hozir dadasi borib, mana qizalog'imga katta archa olib keladilar, a? Ikkovini birgalashib bezatamizmi jonim? Multfilm ko'rasanmi? Qara, sen yaxshi ko'rgan multfilm qahramonlari bor ekan. Shularni kiyib archani atrofida aylanamiz, xo'p? Qara yarashganini. Ikkovungacha televizor ko'rib turamiz. Alo. Alo. Dadasi, assalomu alaykum. Dadasi, qayerdasiz? Ishdaman, qayerda bo'lardi? Aha, xo'p. Dadasi, xabaringiz bor. Bugun yangi yil. O'shaning uchun bolalaringiz Qorbobo so'rashgandi. Siz Qorbobo kiyimini topib, kiyinib bugun kelsangiz bo'ldi uyga. Rosa xursand bo'lishadi. Bayram qilib beramiz. Voy, voy, men hozir Qorbobo bo'lib berishim kerakmi hozir? Men qayerdan topamanmi? Nima deganing bu? Soqol, mo'ylov qayerdan topamanmi? Voy dadasi, nima deganingiz bu? A boshqa kim Qorbobo bo'lib keladi? E? Yig'ishtiray gapingni, ey, deb bor. Voy. Uf. Uf. Uy, endi nima qilaman? Uy. Menga qara, senlar ham jim turlaring. Dadasi, menga qarang. O'zi oyda yilda shu bolalaringiz bilan sizdan bir marta archaga pul so'rasak, shu archaga ham pulni topib bera olmayapsizmi? Yetkazib bera olmayapsizmi? Men shu pulni sanab ola olmaymanmi, Doim yo'qmi? o'zi shunaqa qilasiz. Aytasiz, bajarmaysiz, aytasiz, bajarmaysiz. Hozir Jonimga to'xtab tegib ketdi. turinglar. Eshityapsizmi o'zi? Odamlarni eriga havas qilaman. Biror bir bayramda bizga na shokolad, na bir bolalaringizga sovg'ami, menga atirmi olib kelmasangiz. Har doim bir muammoni boshlaganingiz boshlagan. Saning. Ko'chada sharmanda qilmagin. Yaxshiroq saning. Bolalaring senga tortgan desam jahling chiqadi, xafa bo'lasan. Ey, boring ey. Senlar ham jim bo'llaring. Eshityapsanmi? Voy, voy. Ya. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Necha pul ekan archalar? 250 ming. Bunisichi? Bunisi 180 ming. Mana busini bering. Mashinasinimi? Aha. Uyda bayram ekan-da. Chiroyli archa tanladingiz. Qizimga. Ha, qizingizgami? Yaxshi. Kassa bu yoqda. Aha, xo'p. Kassaga to'lab olib ketaverasiz. Doim archa olib beraman deysiz, olib bermaysiz. Inson, men senga hamisha aytaman, yaxshi niyat qilish kerak. Men har doim yaxshi niyat qilaman. Pulingizga qarab yurishingiz kerak edi. Yetmaydi. Uydan chiqayotganda pulni sanab chiqish kerak Qanaqa edi. qilib sanaydi? Qanaqa qilib sanaydi unaqada pulni? Hop, qizim, olib beraman. Bir kun sabr qilaring. Men uydan pulni qanaqa qilib sanab chiqaman? Bitta archa olamiz dedim. Qarang, oilasiga archa Hozir dedim. Voy, sabr qilinglar, bir kun, bir kungina. Sabr qilayman. Doim pulim yo'q, pulim yo'q deyaverasiz. Bolalarim ertaga olib beraman dedim. Bolalaringga tushuntirsang bo'lmaydimi? Hadi olib beraman. Bolalarning tarbiyasini menga Undan ko'ra o'rgat. bolalarni O'zingiz tarbiya qilib oling kerak bo'lsa. San ham bular Bolalar ham bir menga emas, xil sizga Sanga tortgan. tortgan desa. Mana shu archani oling. Yo'q, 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 aka, Bolalar unaqa uchun. qilmang. Bolalarga deb olgan. Bolalarga yangi yil sovg'asi. Aka, men buni qaytarishim kerak. Yangi yil To'xtab turing. sovg'asi. To'xtang, to'xtang. Men pul olib ketay. Yo'q, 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 yo'q. Yangi yil sovg'asi. Shart emas. Aka, ismingizchi? Qorbobo. Mana sizlarga. Mana siz. Mana Xudo yetkazdi. Sabr qilish kerak-da. Qani yuringlar endi. Yuringlar. Mazza, mazza, mazza. Kechirasiz, kechirasiz. Voy, Bu archani ham o'zim sotib olaman. voy, yo'q, sotildi. Sotib olishdi. Qanaqasiga? Hozir sotib olishdi. Mana Yo, shoshmang. kassada turishibdi. Unaqa qilmang, mana qarang, shunday katta do'konda boshqa archa yo'qmi? Bu oxirgisi edi. Do'kon yopildi, uzr. Yo'q, yo'q. Un Voy. Kichkina bu. Xotam toyligim qursin. Endi qatdan topdim? Uf, qatdan topaman endi. Qorbobon yarim kechasi. Uf, uy. Uf, oy. Ay. Dadasi yana qo'ng'iroq qilib ko'rsamchi, a? Uf, o'chirilgan, o'chirilgan. Unga faqat ish kerak. Uy. Ay, endi nima qilaman? A? Ko'tarsam ekan. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ne yig'lab o'tiribsiz bayram kuni? O'zi siqilib turibman. Gapirmay turing bir pas. Bugun bayram-u. Shunga aytaman-da. Ana, uyda bolalarim. Oyjon, qorbobo olib keling degdi. O'tirma mana. Kiyimi bor, o'zi yo'q. Voy. Uf, hamma joyini Ko'cha qidirdim. to'la qorbobo-yu. Ko'p mana topolmayapman-da. Uyda bolalarim, jiyanlarim kutib o'tiribdi hammasi. Yo'q, yo'q mana telefon qildim. Qarab o'tirma, yo'q. Mana qarang singlim. Ha? Xo'jayinni kiyintirsangiz tuppa-tuzuk qorbobo bo'ladi, qo'yadi. Ishdalar. Aytsam, yo'q, men qorbobo kiyimini qayerdan topaman deydilar. Ey, dadasi, qorbobo kiyimini kiyib keling desam, qayerdan olaman deydilar. O'tirma mana. Yo'q, o'zim kiyardim. Ovozimdan tanib qolishadi bolalarim, jiyanlarim ham. Shunisi ham bor. Shu sovg'a bor, kiyim bor, o'zi yo'q. O'zichi? Sizni bolalaringizga qorbobo kerak ekan, meni bolalarimga archa. Endi ayol kishiga qorbobo bo'lmaydi-da, yalmog'iz bo'lsa boshqa gap. Mayli. Jim turing, ustimdan kulmang. Qayerdan topaman endi? Ha, mayli, hech qisi yo'q. Topilib qolar. Mana qarang, Yoki telefon. singlim. Ha? Bolalaringiz xursand bo'lsa bo'ldimi? Ha? Kiyim bor ekan. Ha, bor. Sovg'a bersak bo'ldi. To'g'rimi? Yangi yil-ku. Shu kiyimni men kiyaman-da, qorbobo bo'lib sovg'a berib chiqib ketaman, bo'ldi? Siz qorbobo bo'lib berasizmi? Voy, bolalar uchun-ku. Voy, Xudoni o'zi yetkazdi-ya. Menga qarang, vaqtingiz bormi? Albatta, albatta. Yuring, yuring unda. Yuring, kiramiz. Menga qarang, kirib yaxshilab tabriklaysiz. Hop, ichida mana sovg'alari bor, kiyimlari bor. Qalay, o'xshadimmi? Yaxshi. Mana hamma sovg'alar solingan ichida. Kirib, mana ovozli tabriklab bersangiz bo'ldi, Xo'p, hop? Kiring, Ketdik. kiring. Kirganingizda, oho, bolalarim, men keldim deysiz, tushundingizmi? Bilasizmi ish qilib? Ha, bo'pti. Bolalar bir xursand bo'lsin. Kiring. Yangi yil keldi. Kela qoling, keling. Keling, keling. Bolajonlar, Qorbobo keldi. Salom bolajonlarim. Ana qorbobo. Kichkintoylarim. Joylashing. Qani, kim menga she'r aytib beradi? Gapir. Qani? Qorbobom oppoq, peshonasi Yasha. yalpoq, hassasi Uzunchoq. uzunchoq, ko'proq bering o'ychoq. Barakalla. Endi sovg'a beramiz. Mana chiroyli Ana. sovg'a. Ana. Endi Qani? Ох, какая елочка, О, ruscha. классно свистит. Ты красавица Яша. лесная. Ha?